Kırdılar, Buhara'da. Arabistan imperatorumuz kırdılar. Assalamu alaykum, hurmatli komissiya a'zolari. Olimjon aka, assalomu alaykum. Ula Umra aka, Arabistan. assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, charchamayapsizmi? Rahmat, rahmat. Siz ham xizmat safardamisiz deyman. Ha, men bor uzr, Xorazmda edik. Biz ham shu Jizzaxda yuribmiz aka. Charchamayapsizlarmi, sog'-salomatmisizlar? Rahmat. Rahmat, rahmat. Aka, bugün tanlovimiz bor. Davlat ilmiy texnik dasturlarini shakllantirish, monitoring qilish boshqarmamiz bosh mutaxassisiga, shunga o'zi bilan birgalikda chiroyli tashkillashtirib olsak, bizga eng kuchli, eng nomzodlar kerak bo'ladi. Qo'llab-quvvatlab turasiz. Yes, aka, man shu yerdaman. Hozir kompyuterdan kiraman, birpas turib. Bo'ldi, rahmat. Xo'p, rahmat. Bo'lmasa, hurmatli komissiya a'zolari, agar nomzodimiz kirgan bo'lsalar, suhbatni boshlasak bo'ladimi? Kirdilarmi nomzodimiz? Kirdilar. Nereden Yaxshi eshitilyaptimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshi eshitilyapti. Demak, agentligimizda ilmiy texnik dasturlar, davlat dasturlarini shakllantirish, monitoring qilish boshqarmasi bosh mutaxassisi lavozimiga tanlov tashkil qilganmiz. Shu Davlat xizmatini rivojlantirish agentligini platformasi orqali, Argos, vakansiya Argos orqali shunga kelib tushgan mana nomzodlardan biri sizsiz. Test topshiriqlarini hammasini topshirib kelgansiz. Endi bugungi suhbat tashkillashtirishda asosiy maqsad, albatta, bitta suhbatda odamni hamma bilimini, dunyoqarashini bilish qiyin, lekin biz uchun muhim va asosiy, fundamental bo'lgan bir qancha masalalar bor. Agar mana shu lavozimda ishlagan odam bo'ladigan bo'lsa, buni albatta bilishi shart deb hisoblaymiz. Shuning uchun mana shu masalalardan ko'proq savol beramiz. Demak, avval umumiyroq savol beraman. Sizdan iltimos qilardim, iloji boricha aniq, qisqa va lo'nda qilib javob berishingizni. Judayam uzoq cho'zib anov qildirishga, manimcha, hech ham ehtiyoj yo'q. Demak, birinchi navbatda bizni agentligimiz respublikada innovatsiyalar ilm-fan sohasiga mas'ul davlat respublika ijro etuvchi organi hisoblanadi. Shundan kelib chiqqan holda agentligimizda faoliyat haqida qanaqa tushunchaga egasiz? Nima biz ishlar bilan shug'ullanamiz va to'g'ridan to'g'ri mana shu siz nomzodlik qiladigan boshqarma va o'sha lavozim loyihalari bilan ishlaydimi, nima ishlar qiladi, qanaqa tushunchaga egasiz? Marhamat. Hop, avvalambor rahmat. Nima hozirgi vaqtda o'sha innovatsion soha bo'yicha asosiy vazifalarni ilm fan sohasidagi innovatsiyalar va shu yo'nalish bilan faoliyat olib boradi vazirlik. Bitta narsa, uzr Undagi o'sha so'rayman, Suhrob. O'qib berish, boshqa narsa qilib berish kerak emas. To'g'risi shundoq hammasi ko'zga ko'rinib turibdi. Shuning uchun keling, yo'q, o'zingizni ham aldamaylikda aniq suhbat qilib tashkillashtiraylik. oldimda Bunaqangi hech narsalar narsa yo'q. kerak emas. Oldimda hech narsa o'qiladigan narsani o'zi yo'q. Ko'chaga tashqari suhbatda Davom o'tiribman. ettiring. Hayajon bosgan prosta. Hop. Hayajonlanmasdan o'zingiz erkin fikr, hech qanaqangi anu narsa yo'q. Bemalol qisqa qilib fikrlaringizni bildiring. Hop, rahmat. Innovatsion va ilm-fan sohasidagi innovatsiyalarni qo'llab-quvvatlash, o'shalardagi qanaqadir kamchiliklar bo'lsa yoki bo'lmasa qanaqadir qiyinchiliklarga uchrasa o'shalarni qo'llab-quvvatlash, o'shalarni nima deydi? Har tomonlama yordam berish bilan shug'ullanadi. Bevosita o'zimni topshirgan lavozim bo'yicha aytadigan bo'lsam, o'sha ilm-fan sohasidagi bo'ladigan o'zgarishlarni yoki innovatsiya sohasidagi bo'ladigan qanaqadir yangiliklarni monitoring qilib, o'shalardagi nazorat nimasini yuritish hisoblanadi. Ularni nazorat qilib, ularga yordam berib shu. Tushunarli. Man bo'lmasa sal uzoqroqdan kelaman. Innovatsiya deganda nimani tushunasiz o'zi? Innovatsiya deganda mana bu ma'lum bir sohadagi qanaqadir yangilikni tushunaman. Avval bo'lmagan, endi birinchi marta bo'lib turgan yangilik innovatsiya deb hisoblayman. Tushunarli. Davlat ilmiy texnik dasturlari haqida tushunchaga egamisiz? Nima o'zi bu? Qanaqa shakllantiriladi? Nima, qayerdan paydo bo'ladi? Yo, to'liq tushunchaga ega emasman. To'g'risi bu haqda nima
endi birinchi marta bunaqa lavozimga topshirganim uchun ham to'liq tushunchaga ega emasman. Qisman tushuncha tushuntirib beradigan bo'lsam, agar o'sha Ya, suqrab keling, bir-birimizi aldamaylik. Biladigan bo'lsangiz bilaman deng, bilmaydigan bo'lsangiz bilmayman deng. Buni uyatli joyi yo'q. ta'lim sohasidagi o'sha o'qish jarayon deb tushunaman. Agar xato bo'lsa uzr. Tushunarli, rahmat. O'sha loyihalar bilan ishlaymiz. Endi biz asosan shu loyihalarni turlari, yo'nalishlari endi mayli. Turlari haqida qanaqadir tushunchaga egamiz. Qanaqa turlari bor loyihalarning? Loyihalarni turlari haqida tushunchaga ega emasman. Manimcha tushunarli. Komissiya a'zolarida savollar bormi? Marhamat. Assalomu alaykum, Suhrob aka. Assalomu alaykum. Siz ilmiy tadqiqot yoki oliy ta'lim muassasalarida faoliyat yuritganmisiz? Yo, nima o'zim Toshkent davlat Singapurskiy institutini bitirganman. Undan keyin o'zim o'sha ta'lim sohasiga qiziqqanim uchun o'zimizni Buxoroda o'quv markazini ochib, o'sha o'quv markazini o'zim rahbarlik qilib o'zim yuritganman. Keyinchalik hokimiyatga ishga kirganman. Aha. Davlat dasturlarini shakllantirish bo'yicha azgincha yo'q ekan, chunki monitoring shu haqida gapirib bering. Monitoring o'zi nima? Davlat dasturlarini monitoringi nima? O'sha davlat dasturlarini monitoringi o'zim tushuncham bo'yicha gapiradigan bo'lsam, o'sha o'qitish tizimidagi qanaqadir o'zgarishlarni monitoring qilib borish va qanaqadir Aka, bu agar boshidan davlat dasturlarini tushunmasangiz, davlat dasturlarini shakllantirishga oid yoki ilm fanga oid qanaqa normativ hujjatlarni bilasiz? bu haqda ma'lumotga ega emasman. Rahmat. Kep o'tirib tursin. Rahmat. Manimcha savol javoblar yetarli bo'lsa, komissiya a'zolari komissiya Tanlov komissiyasi rahbaridan so'raymiz, bugungi Mahmud Suhrob bilan suhbatimizni yakunlasak. Savollar yo'qmi boshqa hech kimda? Yo'q, yo'q. Manda savol yo'q. Tushunarli. Sizga rahmat Suhrob, ishlaringizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Rahmat katta. Javobini yetkazamiz. Sağ olun. Demak, keyingi nomzodni taklif qilinglar. Keyingi nomzodimiz o'zlari kelganlar, G'oyib Bunyod. Testdan muvaffaqiyatli o'tib, bu suhbat jarayoniga yetib kelganlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Testdan Testdan necha ball to'plagandilar? 62,5. 62,5. Tushunarli. Demak, nomzodimiz sal yaqinroq o'tirsalar ekranga ko'rinib turardilar, chunki Siz yaxshi bo'lasiz. ko'rinmayapti. Mana bu deb. Demak, rahmat. Eshitilyapti. Yaxshi. Eshitilyapti. Ha, eshitilyapti. Rahmat. Demak, birinchi savolim nomzodimizga bizda Innovatsion rivojlanish agentligi davlatda mas'ul ijro etuvchi organ hisoblanadi. Shundan kelib chiqqan holatda qanaqa tushunchaga egasiz o'zi bizda agentligimiz faoliyatimiz haqida tanishmisiz? Eshitganmisiz? Nima ishlar bilan shug'ullanamiz? Birinchi navbatda, ikkinchisi, siz o'zingiz to'g'ridan to'g'ri hozir nomzodlik qiladigan mana shu lavozimda nima asosiy vazifalari, qanaqa ishlar bilan shug'ullanadi, qanaqa tushunchaga egasiz, shuni so'ramoqchiman. Faqat bitta iltimos bo'ladi, qisqa lo'nda aniq qilib javob bersangiz. Rahmat, salom uchun. Yaqinda tanishdim o'zi, o'sha Argus'tan ish ana qilingan izlayotgan vaqtimda tanishdim. Endi asosiy faoliyat manimcha o'sha innovatsion yangiliklarni iqtisodiyotga tatbiq qilib o'sha mamlakat rivojlantirishda asosiy maqsad. Shu bo'yicha har xil lavozimchi lavozim nuqtai nazaridan hech qanaqa ma'lumotga ega emasman. Bali. O'zi innovatsiya deganda nimani tushunasiz? Tushuncha bormi birorta? Yangilikda asosan o'sha hech kim qilmagan ishni o'sha sohaga tatbiq qilish yangilik asosan.
Tushunarli. O'zingiz faoliyatingizda hech duch kelganmisiz birorta bir innovatsiyaga? Mana shu narsa innovatsiya deb ayta olasizmi? Men hozirda o'sha ion plazma va lazer texnologiyalari institutida stajyor tadqiqotchi bo'lib o'qiyman. Shu yerda elektr eroziya usuli bilan nanoshastitsiyalar olyapmiz-da. Shuni men masalan innovatsiya deb hisoblayman. Tushunarli. Rahmat. Demak, boshqa bir savolim aynan mana shu innovatsiya agentligi siz ishlaydigan bo'limni nomidan ham menimcha ancha boshqarma nomidan ham ancha narsa tushunsa bo'ladi. Biz ko'proq loyihalar bilan ishlaymiz. Mana shu loyihalar qanaqa turli loyihalar bo'ladi? Qanaqa tipda bo'ladi loyihalar? Tushunchaga egamisiz? Qanaqa turlari bor loyihalar? Endi internetdan ko'rganim bo'yicha agar aytadigan bo'lsam, o'sha startup loyihalar haqida gap boryapti. Keyin o'sha davlat bilan o'sha oliy ta'lim o'sha ilmiy tekshirish institutlari orasidagi nima desa bo'ladi, aloqani yaxshilash, davlatni ularga anonsini qanday tushuntirsam, davlatni ularga buyurtmasini shakllantirish, o'sha rivojlanish strategiyasini prognoz qilish, keyin o'sha maqsad qo'yish oldiga, masalan o'sha rivojlanish uchun kelajakda qaysi sohalarni rivojlantirish kerak, masalan yaxshi o'sha iqtisodiyot rivojlanishi uchun, umuman davlat rivojlanishi uchun qaysi sohalarni rivojlantirish kerak, unga o'sha modernizatsiya qilish kerak, qanaqadir nima desa bo'ladi, asbob uskunalar sotib olish kerak, boshqa qilish kerak, kadrlarni tayyorlash kerak, shunaqa masalalar deb o'ylayman. Tushunarli, rahmat. Qolgan komissiya a'zolarida savollar bo'lsa, marhamat. Rahmat deganingiz uchun. Dunyoda aka, davlat dasturlarini shakllantirish bo'yicha asosiy normativ hujjatlarni sanab o'tdingiz, iltimos. Normativ hujjatlarni bilmadim. Davlat dasturlarini shakllantirishda asosiy tamoyillarni ham bilmasak kerak. Innovatsion rivojlanish strategiyasining asosiy maqsad tamoyillari. Asosiy maqsad shu ta'lim o'sha sohasida ne to'lka ta'lim o'sha yangilik yaratib o'sha iqtisodiyotni rivojlantirishda asosiy ish. Innovatsiya. Lekin strategiya bizda bilasizmi strategiyani? Innovatsion rivojlanish strategiyasi O'zbekiston Respublikasi innovatsion rivojlanish strategiyasi. Normativ hujjatlar bilan tanishman. Ion plazmada ishlayman siz, stajyotdachi. O'qiyman. O'qiysiz, stajyotdachi 1 yil. Nechta ilmiy loyihalar? Bizda masalan biz o'zimiz qilayotganmiz. Sonini bilmadim, lekin bo'lsa kerak bir 8-10 ta. Bizani o'zimiz laboratoriya, nanotexnologiyalar laboratoriyasi. Endi u uchinchi sal anaqa ekan, kamroq ekan, chunki o'zi 11 ta, lekin hozir amalda 4 tada. O'shani bilganingizda nechtaligini, o'shanda innovatsion fundamental amaliy degan bo'lardingiz. Shunaqa narsalarni aytmoqchimanda. Yana bir qo'yilgan savollardan bo'lsa, lablarni qanday bo'ladi? Innovatsion fundamental nomini qanaqa qo'yadi? Loyihani turlari haqida gapirsam, fundamental loyihalar endi shu shu olam yaralishda fundamental fanlarni ana bunaqasida tadqiqotlari, o'sha fundamental, masalan fundamental fanlar bor, fizika misol uchun. Boshqacha yechib innovatsion rivojlanish agentligiga hujjat topshiribsiz. Shu innovatsion rivojlanish agentligini faoliyat yo'nalishiga doir birorta me'yor hujjatdan tanishib ko'rdingizmi? Aynan innovatsion rivojlanish agentligini faoliyat. Endi o'zi 2022 yil 21 dekabrda o'sha 269-chi qaror, prezidentimiz 269-chi qarordan keyin vazirlik huzurida tashkil etilgan dedi. Shu joyini o'qib ko'rdim. Kecha endi man o'zi Argusdan testdan o'tib ketaman deb ko'p o'ylamadim. To'g'ri.
Nima sababdan bizani tashkilotimizni tanladingiz Argusdan? Malaka talablaringizni o'rganib chiqdingiz. Mana shu testdan o'tsa, suhbatdan agar muvaffaqiyatli bo'lsa, biz ishga qabul qiladigan bo'lsak, mehnat shartnomasini tuzadigan bo'lsak, siz nima maqsadda mana shu aynan innovatsion rivojlanish agentligini aynan mana shu boshqarmani bosh mutaxassis lavozimiga tanladingiz? Birinchidan boshqa anavi yo'q ekan. Nima deydi? Boshqa vakant yo'q ekan. Yo, aynan innovatsiya agentligida yo'qmi yoki respublika? Yo'q, innovatsiya agentligida boshqa vakant ko'rmadim-da, bizda. Tanlashim asos sababi men hozir ishlayotgan joydan keyingi tepadagi bosqichda bu rivojlanish uchun. O'sishda, o'sish uchun rivojlanish keyingi bosqichda. Masalan, ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanamiz o'zimiz. Hurmatli tanlov komissiyasi a'zolari, tanlov komissiyasi rahbari tarafidan so'ramoqchi edim. Bugungi tanlovimizni, suhbatimiz jarayonini yakunlasak. Marhamat, agar boshqa savollar bo'lmasa, rahmat kattakon. Nomzodimizga rahmat deymiz. Javobimizni sizga alohida yana yetkazamiz. Rahmat. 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 Keyingi nomzodimiz kirishdan oldin bitta rezyume qo'laylik o'zimiz uchun. Va ijro intizomi yetakchi mutaxassis lavozimiga nomzodni taklif etsak bo'ladimi? Marhamat. Marhamat. Qodirov Farruh, axborot tahlil va ijro intizomi bo'limi yetakchi mutaxassisiga ichki tanlov asosida test jarayonida muvaffaqiyatli o'tganlar va hozir bugun suhbat jarayoniga yetib keldilar. Marhamat. Rahmat. Farruh, eshitilyaptimi yaxshi? Albatta, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga endi shu tizimni ichida yurganligingiz uchun sizga unaqangi oddiy ba'zi savollar bermaymiz. Innovatsiya nima, boshqa degan. Menga oddiygina qilib tushuntirib bering. Mana prezidentimizda topshiriqlari, ijro nimalari, qarorlari, prezident hujjatlarini ijrosiga bag'ishlangan alohida tizimimiz mavjud. Shu tizimimizda faoliyati bo'yicha qanaqa etaplardan tashkil topgan, qanaqa o'zi u tizim, qanday ishlaydi? Marhamat. Endi asosiy ichki hujjatlar bor, tashqi hujjat. Tashqi hujjatlar degani yuqori tashkilotlarniki. Ular asosan prezident hujjatlari, Vazirlar Mahkamasini, endi APP tizim, bu 2021 yilda 51-2 qaror bilan ish yuritilib keladi shu kungacha. Shunda hujjatlar bizaga yuqori tashkilotdan kelganda Adliya vazirligi kiritadi. Adliya vazirligi kiritganda birinchi muddatlar hamma narsa ijrochini belgilab kiritiladi va uni yopish tartibi birinchi adliya ko'radi, keyin Kabmin ko'radi, keyin hisob palatasi, oxirida hisob palatasi ko'radi. Ketma-ketlik endi bunday olib qaraganda ichki hujjatlar oddiy endi yangi tizim bo'yicha YEDO ichki tizim bo'yicha ishlanadi. Xo'p, tushunarli. Hisob palatasi ko'rgandan keyin ham qaytish ehtimoli bormi yo'qmi hujjatlar shunaqa qaytariladimi boshqami? Agar muddati uzaytiriladigan bo'lsa, muddati uzaytiriladi yoki yopiladigan bo'lsa, yopiladi. Topshiriqning mazmun mohiyatiga qarab. Tushunarli. Komissiya a'zolari savol bo'lsa, marhamat. Ijroni yaxshilash. Ijroni yaxshilash maqsadida endi yaxshilash nima rejalar? To'g'risini aytganda 23 yoshimdan beri ijro bo'yicha ishlab kelaman va ijroni tubdan endi o'zim yaxshi bilaman va juda takliflarim juda ko'p. Bu yuqori turuvchi organ darajasi takliflarim bor. Bu narsani bevosita yozma ravishda ham berishim mumkin. Endi ijro asosiy tizimni ushlab turadigan bu ijroda. Undan kelib chiqib juda qattiq bo'lib qarab ana qilib turish kerak tizimga.
Juro yaxshi, lekin hozir elektronlashib ketgan, axborot kommunikatsiyasi bo'lib ketgan, ammo ijroni ham telefonda ham ko'rsa bo'ladi. Albatta, axborot tahlil bizning ma'no uchun ko'proq narsa, bu mukammalroq narsa. Axborot tahlil deganimiz bu nima? Uni turlari va samarasi qanaqa bo'ladi? Axborot tahlil deganda bu asosiy ma'lumotlar bazasi bo'lishi kerak aslida. Har bir hujjat. Hamma hujjat ma'lumotlar bazasi bo'ladi. U poytaxtning o'z muddatida berib borilishi kerak va nazorat qilinishi kerak. Asosiy endi umumiy tilda javob shu. Turlariga kelsak, endi turlari axborot tahlili demoqchimisiz? Turlari davriyligi bor, chorak, endi yillik, oylik muddatiga kelib javob beriladi. Tahlil qilish har o'sha boy aytganimdek tahlil ma'lumotlarni yig'ib tegishli vakolatli organga taqdim etiladi. Tanlov komissiyasi a'zolariga savol yo'q ekan. Hurmatli tanlov komissiyasi Hurmatli komissiya a'zolari, boshqa savollar yo'qmi? Yo'q. Yetarli javob berdilar. Savollar bo'lmasa, rahmat. Faruq, sog' bo'ling. Bugungi suhbat jarayonimiz o'zining yakuniga yetdi. Kimda qanaqa savollar bo'lsa takliflar bo'lsa berishingiz mumkin va suhbat yakuniga qarab xulosalaringizni tegishli tartibda platformaga baholash varag'iga har bir nomzodnikini belgilab bersangiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat.